barchamizga ma'lumki poytaxtda avvallari xalq tili bilan aytganda fayzobod sobir rahimov gvardiyskiy nomi bilan tanilgan manzillarda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limlari faoliyat ko'rsatgan so'nggi yillarda esa poytaxtimiz toshkent shahrida avtotransport vositalarining kun sayin ko'payib borayotganligiga guvoh bo'lmoqdamiz shu maqsadda fuqarolarga yanada qulaylik yaratish uzundan uzoq navbatlarning oldini olish shaffoflikni ta'minlash maqsadida poytaxtimizning olmazor mirzo ulug'bek mirobod sergeli tumanlarida ham xizmat ko'rsatish jarayonlari boshlandi hozirgi kunda yagona axborot boshqaruv tizimini joriy etgan holda sinov tariqasida yunusobod tumanida joylashgan ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'linmasida ham onlayn tizim samarali natija ko'rsatgach bu qulaylikni bosqichma bosqich baskıç boshqa tumanlarda ham qo'llash yo'lga qo'yildi bundan tashqari yunusobod va chilonzor tumanlarida yangi tizim asosida xizmat ko'rsatish jarayoni o'z ishini davom ettirmoqda poytaxtimiz aholisiga shuni ma'lum qilamizki 2024 yilning 8 yanvar kunidan boshlab yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining xalq tilida fayzobod deb tanilgan ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limida qayta ta'mirlash ishlari boshlanganligi sababli bektemur tuman aholisi o'zbum nomi bilan tanilgan mirobod tumani vodil ko'chasi 53 uyda joylashgan ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limiga shayxontohur tumani aholisi yunusobod tumani obid zokirov ko'chasi 2 uydagi ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limiga yashnobod tumani aholisi esa mirzo ulug'bek tumani giyoti ko'chasi ellik ikkinchi uydagi ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limiga murojaat etishlari mumkin yo'qotilgan va avtotransport vositasini haydash huquqidan mahrum bo'lgan fuqarolar haydovchilik guvohnomalarini qayta olishlari uchun yunusobod tumanidagi xalq tilida gvardiyskiy nomi bilan tanilgan ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'limiga kelishlarini tavsiya qilamiz keltirilgan noqulayliklar yuzasidan haydovchilardan uzr so'raymiz